Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Bugun o'zga sayyoraliga sungar Kataloniya qiroli fantastik futbolchi Lionel Messi haqida so'z ochamiz. Messining harakatlari xuddi mashhur bastakor Mozartning musiqalariga o'xshaydi. Shunchaki ikkovi ham buyuk san'at asari. Raqiblar Leoni maydonda to'xtatib qolish uchun qo'pollarning eng qo'pol ko'rinishlarini amalga oshirishadi. Hozirgacha Messini to'xtatib qolish juda mushkul masala. Vaholanki u shu yili 33 yoshni qarshilaydi. 10 yillardan buyon stabil o'yin ko'rsatish aslida odamga xos ish emas. Xullas do'stlar, bugun Leoga nisbatan uni zararsizlantirish uchun qilingan qo'polliklar va eksperimentlarga to'xtalib o'tamiz. Qani ketdik. Messi El Clasico'larning ham eng yaxshi futbolchisi. So'nggi yillardagi Barsa g'alabalarida Leoning xizmatlari beqiyos. Madrid klubi a'zolari Messini to'xtatib qolish uchun qilmagan ishlari qolmagan. Shu jumladan Realning yetakchi himoyachisi braziliyalik Marcelo ham Leoni to'xtatish uchun undan to'pni olib qo'yish uchun juda ko'p qoidani buzgan. Mana bu vaziyatda esa Marcelo qoidani buzmay, Leodan to'pni olib qo'yadi, ammo oldinga yugura turib tirsaklari bilan balki bexosdir Messining yuziga zarba beradi. Uchrashuv hakami esa qoida buzilmagan deya qaror qabul qiladi va klassiko davom etadi. Ammo ushbu uchrashuvda Barsa dramatik g'alabaga erishadi. Bahsning so'nggi daqiqalarida Messining kiritgan goli Barsa muxlislariga unutilmas onlarni hadya etadi. Messi jarima zarbalari ustasi. Darvozabonlar uning tepadigan to'plarini qaytarish uchun alohida tayyorgarlik ko'rishadi. Messi La Liganing barcha jamoalariga jarima zarbasidan to'p kirita olgan. Messining zarbasini qaytarish uchun Real Sociedad futbolchilari ajoyib usulni o'ylab topishgandi. Mana uning samarasi. Sociedadning barcha futbolchilari o'z darvozalarigacha bo'lgan masofada tarqoq holda joylashishadi va Leoning zarbasiga to'g'onoq bo'lishga erisha olishadi. Messi ana shunday futbolchi. U o'z raqiblarini o'z ustida ishlashga majbur qiladi. Murabbiylarni yangicha taktik sxemalarni tuzishga undaydi. Messiga qarshi raqib futbolchilar juda ko'p oyoq qo'yishadi. Noto'g'ri patkatlarni amalga oshirishadi. Ayniqsa Atletico futbolchilari Leoga nisbatan juda ko'p qo'pol o'ynashgan. Mana bu vaziyatga e'tibor bering. Madrid jamoasi a'zosi Tomas Uyfalushi Messiga nisbatan juda qo'pol o'ynaydi va Leo o'yinni erta yakunlashga majbur bo'ladi. Shuningdek, sobiq Real himoyachisi Ricardo Carvalho Messining oyoqlariga ochiqdan-ochiq zarba beradi. Katta tezlikda ketayotgan futbolchiga bundan ortiq qo'pollik bo'lmasa kerak aslida. Agar siz hakam bo'lganingizda ushbu vaziyat uchun qanday qaror qabul qilardingiz? Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Real a'zolarining Messiga ishlatgan qo'polliklar haqida soatlab gapirish mumkin. Sayyoramizning eng qo'pol himoyachilaridan biri Pepe Messini juda yaxshi ko'rardi. Leoni to'xtatib qolish uchun goh oyog'iga tepar va goh qo'llarini ishlatardi. Bir marta o'yin to'xtatilganda Pepe Messining qo'lini ataylab ham bosib olgandi. Bu yaqqol sezilib turgandi. Ammo yaqin yillar ichida La Ligada VAR tizimi yo'q edi va Pepe suvdan quruq chiqishni uddalagandi. Mana bu vaziyatga e'tibor bering. Sevilya a'zosi Messini to'xtatib qolish uchun eng zo'r usulni o'ylab topgandi. Shunchaki sariq kartochka olishini bilgan holda Leoni butun tanasini mahkam ushlab olish, libosini qo'yib yubormaslik bu shunchaki original uslub. Mark Valiente Hernandez ana shunday ish bilan ko'plab videoroliklarning ishtirokchisiga aylangandi. Eh, qoyil. Xullas do'stlar, bu Messi haqidagi ayrim holatlar edi. Ko'rayotganingiz Onsite uz sayti video blogi. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Keyingi dasturlarimizgacha ko'rishguncha salomat bo'ling. Just see